من پیشکه تومن بخارا ولایت پیشکه تومنگه گاز ماماسه گاز ماماسه حاکم برتینگه هم آمه یابده خلقنه گفنه دولتیم گه مخصویده کسی بیرده من ده قردم لیکن واسه دمار یابده لیکن حق تبود توغرد ده سیویت نو اچه قلیم ده گیر بیز یه مولده سید رهبرسه باش رهبرسه هیس رهبرسه دموترم لری رهبرسه هر بیش قلیلسه قلیم اولادین بله شکم که خور باید بود. حکومت بر وای لکر. بیز نصیحت یشکه که گن زو. بیز یا هر چی خاطر آمد پدر. چلی بیم مسیر. چلی بیم مگن. تمام. تمام. تشر مس. بیا بود تو. تشر مس. دوای. بیا بود تو. هر بود. مامان بیا بود تو کرده تو اینترنت که. مالیش تشر مس. Prezident hokim prokuror ichki ishlar bo'limi va davlat soliq inspeksiyasi boshliqlarini ishdan bo'shatdi. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev kecha bo'lib o'tgan selektorda Buxoro viloyati Qo'qon shahar 4 ta sektor rahbarlarini ishdan bo'shatishni tayinladi. Bunga ularning yoshlar bilan tizimli ish tashkil qilmagani sabab bo'ldi. Shuningdek, ular oxirgi 1 yillik ish haqlarini davlat byudjetiga qaytaradi. Politsiya Ronalduning qoida buzarligi bo'yicha surishtiruv boshladi. Juventus hujumchisi Krishtianu Ronaldu va uning qallig'i Jorge Rodriguez Piemont va Valle d'Aosta mintaqalari chegarasini bosib o'tib, tog' chang'isi kurortiga bordi. Bu orqali ular karantin qoidalarini buzishdi. Tarqatilgan xabarlarga ko'ra, Valle d'Aosta politsiyasi bo'lib o'tgan ish bo'yicha surishtiruv ishlarini boshlaganini tasdiqladi. Hozirda qizil hududlardagi insonlar sababsiz u joydan bu joyga borishlari taqiqlangan. Qoida buzarlar jarimaga tortilishi kutilmoqda. Andijonlik Oybek Umarov ham benzin narxining qimmatlashuvi natijasida yangi avtomashina yaratgan. 2014-yil edi, hikoya qiladi u. Yangi uchastkaga ko'chib chiqqanim sababli mashinamiz yaxshigina dastyorimizga aylangandi. U orqali bozordan qurilish mahsulotlari ichishga suv tashib kelardik. Shaharga qatnash uchun yo'nalishdagi taksilarni kutib o'tirmas edik. Kutilmaganda benzin narxi oshib ketdi. Bu bizning harakatlarimizga jiddiy ta'sir ko'rsatdi. Benzinni u orqali mablag'imizni tejaymiz deb ko'p ishlarimiz qolib ketdi. Shunda benzin o'rnini egallaydigan boshqa avtomobil yaratsa bo'lmasmikin deb o'ylab qolganman. Xayolimga kelgan fikrlarni jamlab, o'zim yangi transport vositasini ixtiro qilishga kirishdim. Maqsadim elektromobil yaratish edi. Birinchidan bu benzinga qaramlikni yengardi. Ikkinchidan xarajat arzon bo'lardi. Muhimi uni tiklab olishdi. Oybek astoydil harakat qildi, biroq bu oson kechmadi. Boisi elektromobil yaratish uchun respublikamizda ehtiyot qismlar mavjud emas. Bu borada tushuncha beradigan ustoz ham yo'q. Umuman olganda elektromobil mamlakatimiz uchun yangilik. Avvaliga avtomobil tuzilmasini astoydil o'rgandi, har bir ehtiyot qismining vazifasi bilan tanishdi. Shu tariqa temir trubalardan ilk avtomobilning shakli hosil bo'ldi. Endi unga ehtiyot qismlarni joylab chiqish kerak. Bu kabi jarayonlar bir tomoni tayyor mahsulotni amalda sinab ko'rish bir tomon bo'ldi. Oybek o'z ixtirosini oyoqqa turg'izib olgach, uni sinay boshladi. Mashina avvaliga soatiga 10-15 km tezlikda harakatlana boshladi. Ana endi uning tezligini oshirish bo'yicha bosh qotirish kerak. Bu aksariyat ehtiyot qismlarining joylashuvidagi o'zgarishlarni talab qildi. Shu tariqa sinov davri 1 yil davom etdi. Qarabsizki, soatiga 50 km tezlikda harakatlanadigan elektromobil yaratildi. Andijon mashinasozlik institutining 2-chi bosqich talabasi bo'lmish yosh ixtirochining bu kabi loyihalari hamisha qo'llab-quvvatlanib kelinmoqda. Jumladan u 2019-yilda Mart o'g'lon davlat mukofotining sohibi bo'lgan. 2020-yilda Respublika Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan tashkil etilgan texnologik rivojlanish marafonida qatnashib 23 million so'm miqdoridagi mablag' bilan taqdirlandi. Mo'ynoqda kazino ochilishi tasdiqlandimi?
Bundan 2 yil oldin Mo'ynoqda kazino qurilishi haqidagi xabar aholi orasida ancha shov-shuv uyg'otgan edi. Vaholanki kazino deganda tasavvurimizda AQShning Las-Vegas shahri paydo bo'ladi. Xo'sh, Mo'ynoq ham qachonlardir o'yin biznesi rivojlangan, tunukun hayot qaynab yotadigan shaharlar qatoriga qo'shila oladimi? Bunday qarasangiz, o'tmishdagi uyqash tasodiflar ular kelajagini har bir trayektoriyasiga burayotganday. Mana qarang, Las-Vegas ham Mo'ynoq ham 1931-yilda tashkil topgan. Ikkalasi ham cho'l hududida joylashgan. Sahro o'rtasidagi hududni rivojlantirish oson bo'lmagach, Las-Vegasda 1931-yilda o'yin biznesiga ruxsat berib yuboriladi. Undan keyingi dinamika va bu shaharning bugungi kun haqida gapirmasa ham bo'ladi. Mo'ynoq bir vaqtlar sanoat, ayniqsa baliqchilik bo'yicha mamlakatning eng taraqqiy etgan hududlaridan biri bo'lgan. Biroq dengizning ortga chekinishi bu yerdagi zavq, shavqni, tarovat va fayzni, odamlar turmushidagi xotirjamlik va barakani ham tuzli qumliklar bag'riga yutib ketdi. Bir paytlar qumbarxonlarga tutash sohillar aro yangraguvchi baliqchi kemalarining uzun qisqa gudoklari, baliqchilarning shodon hayqiriqlari bari bir zumda zulmatga singanday g'oyib bo'ldi. Mo'ynoq nafaqat mintaqada, balki dunyodagi eng ekologik xavfli hududlardan biri deya tan olindi. Aslida Mo'ynoq va umuman bu hududda hayot izdan chiqqaniga ancha bo'ldi, ammo bu panjortidan qaraladigan yoki o'z-o'zidan hal bo'lib qoladigan masala emas edi. Zotan bu yerda minglab odamlarning taqdiri yotardi. Shavkat Mirziyoyev prezident sifatida ish boshlagan ilk kunlaridanoq orol muammosi oqibatlarini yumshatish, Mo'ynoq tumanining iqtisodiy ijtimoiy ahvolini yaxshilashga qaratilgan amaliy harakatlarni boshlab yubordi. 3 yil ichida tumanni kompleks rivojlantirishga qaratilgan 2 hujjat qabul qilindi. Mo'ynoqda kazino qurish to'g'risidagi biznes loyihalar ham aynan ushbu hujjatlarda o'z aksini topgan edi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 16-yanvardagi Qoraqalpog'iston Respublikasining Mo'ynoq tumanini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorining 2-chi ilovasida qo'shma korxona tomonidan 1 milliard dollar evaziga turizm komplekslari tashkil etish istiqbollari investitsiya loyihasi sifatida kiritilgan. E'tibor bersangiz, bu yerda gap aynan kazino haqida ketayotganini anglaysiz. Qiyoslab ko'ring, Mo'ynoq tumanini ijtimoiy-iqtisodiy kompleks rivojlantirish uchun davlat xazinasidan 1.5 trillion so'm ajratilgan. Ko'ngilochar dam olish markazlari va uning atrofida boshqa obyektlarni qurish uchun esa investorlar 1 milliard dollar mablag' tikmoqchi. Shtab-kvartirasi Londonda joylashgan ushbu korxona biznes bo'yicha maslahat beruvchi va loyihalarni moliyalashtiruvchi guruhdir. Keling, biz hozir boshqa jihatlarni chetga surib, ijtimoiy, madaniy va ma'naviy hayotimizda yangilik bo'luvchi, biz doim taysallab g'arbning chirkin qadriyatlaridan biri sifatida qarab kelingan o'yingoh, kazino va uning zamonaviy dunyoda tutgan o'rni hamda bizning o'ziga xos yumshoq landshaftli sharqona jamiyatga joylashuvi haqidagi ko'p burchakli mulohazalarni nazardan o'tkazsak. Kazino qimor o'yini, bu esa O'zbekistonda qonunan taqiqlangan. Ma'lumotlarga ko'ra, Mo'ynoq tumani hududidan 20 barobar kichik bo'lgan bu davlatga yiliga aynan kazino hisobiga 3 milliondan ortiq sayyoh tashrif buyuradi. Monakoning aholisi soni 40 mingga yaqin, Mo'ynoqda esa 33 ming kishi istiqomat qiladi. Agar kazinoga ruxsat berilsa, u shahar tashqarisida alohida markaz sifatida quriladi. Bu kabi o'yin maydonlari Rossiya va Qozog'istonda ham mavjud. Demak, O'zbekistonda ilk bor kazino va shu kabi tavakkalchilikka asoslangan o'yin hududlari Mo'ynoqda tashkil qilinishi tobora ayonlashib bormoqda. Tolibon vakillari Moskvaga keldi. Rossiyada taqiqlangan Tolibon harakati vakillari muzokaralar uchun Moskvaga keldi, deb xabar bermoqda Rossiyaning ommaviy axborot vositalari. 28 yanvar kuni Rossiya prezidentining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili, Rossiya tashqi ishlar vazirligi Osiyo bo'yicha 2 departamenti direktori Zamir Qobulov ular bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuvda Rossiya tomoni qonli fuqarolar urushining tugashiga va Afg'onistonda samarali umummilliy davlat rahbariyatini shakllantirishga olib keladigan mazmunli va konstruktiv muzokaralar boshlanishi xususida to'xtaldi. Tolibon delegatsiyasi Afg'onistonda tinchlik o'rnatishda Moskvaning yordamini qo'llab-quvvatlashi ta'kidlanib, afg'on xalqiga tinch, mustaqil va iqtisodiy jihatdan o'zini-o'zi ta'minlaydigan davlat qurishda yordam berishda Rossiyaning roli va salohiyatini yuqori baholashdi. 1 fevraldan nimalar o'zgaradi? Byudjet muassasalari va tashkilotlari xodimlarining ish haqi hamda stipendiyalar miqdori 1.1 barobarga oshirildi. Quyidagilarning yangi miqdorlari belgilanadi. Bazavii hisoblash miqdori oyiga 245 ming so'm. Mehnatga haq tўлашнинг eng kam miqdori oyiga 747 ming 300 so'm. 14 yoshgacha bolalari bo'lgan oilalarga nafaqa bir nafar bola bilan 144 ming 100 so'm. Farzand tug'ilganligini qayd etish soddalashtiriladi. Barcha viloyatlar markazlari
oylarda farzand tug'ilganligini qayd etish bilan bog'liq kompleks davlat xizmatlarini ko'rsatish boshlanadi. Elektron tibbiy ma'lumotnomani shakllantirishdan boshlab bir martalik nafaqa pulini to'lashga qadar 2 nafar bola bilan 238700 so'm, 3 nafar bola bilan 334400 so'm. Quyidagi tovarlar uchun yangi soliq stavkalari amal qila boshlaydi. Tamaki mahsulotlarining ayrim turlari, alkogolli mahsulotlar, neft mahsulotlarining ayrim turlari.